Бутон тана бойлап, минь дарке даво хтой табобата. Киноки очищают организм от токсинов, улучшают кровообращение, ускоряют обмен веществ и повышают иммунитет через активные акупунктурные точки, расположенные на ступнях ног. Эффективность пластырей киноки доказана многочисленными клиническими исследованиями. Заказывайте детоксикационные пластыри киноки прямо сейчас. Bugungi kunda aholimiz, ayniqsa yoshlar orasida chet davlatlarga pul ishlash yoki o'qish maqsadida chiqib ketish holatlari kuzatilmoqda. Chet elga pul ishlash maqsadida borgan har bir shaxs birinchi navbatda tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishi, qonuniy tartibda ishga joylashishi va yashash uchun joy topishi lozim. Biroq ushbu jarayonlarda ayrim qiyinchiliklarga duch kelgan vaqtda fuqarolarimiz jinoiy unsurlar ta'siriga tushib qolish holatlari ham yo'q emas. Internet bugungi kunda insoniyatning asosiy ko'makchisi bo'lib ulgurdi. Shu bilan birga jinoyatlarning asosiy qismi ham aynan internetga ko'chib o'tdi. Hammasi telefonga kelgan xabar yoki ijtimoiy tarmoqda oson pul topish taklifiga kirib ko'rishdan boshlanadi. Kuryerlik eshitilishidan oddiy va oson ish, biroq bu yerda masala siz kuryer sifatida nimani eltib berishingizda. Norasmiy ishlashga rozilik bildirgan odamdan pasportini yuzining oldida ushlagan holda rasmga tushib yuborish so'raladi. Endi ularda siz haqingizda barcha ma'lumotlar mavjud, lekin siz ularni tanimaysiz. Sizga buyurtmalarni qayerdan olish va qayerga joylashtirish haqida ko'rsatmalar internet orqali yuboriladi. Siz to'liq ularning boshqaruvidasiz. Har qadamingiz haqida axborot berib turishga majbursiz. Dastlab mo'may daromad, keyin esa ishni ko'paytirish, ta'ziq va zo'ravonliklar boshlanadi. Har bir buyurtmani bajarish vaqtida siz qonunni buzayotgan bo'lasiz va o'zingizni katta xavf ostiga qo'yasiz. Mana shu oxirgisi deysiz, biroq bu yo'lning oxiri ikkita. Buyurtmalarni bajarishdan bosh tortsangiz, o'z vaqtida bajarmasangiz, sizga buyurtma berayotgan jinoiy guruh o'z qoidasiga ko'ra sizni qattiq jazolaydi. Bu esa salomatligingiz va hayotingizga ham rahna solishi mumkin. Ikkinchi yo'l esa har qanday jinoyatning oxiri kabi tugaydi. Siz jinoyat sodir etgan mamlakat qonunchiligiga ko'ra jinoiy javobgarlikka tortilasiz. Vataningizda sizni kutayotgan oilangiz, sizni yaxshi niyat bilan kuzatgan yaqinlaringiz qayg'usi va ko'z yoshlari oson pul topish istagi ortidan yo'l qo'ygan xatoingizni to'g'irlay olmaydi. Oilangizni qayg'uda, hayotingizni esa xavf ostida qoldirmang. Musofir yurtlarda noqonuniy ishlarga aslo yaqinlashmang.